Narxini ham bilaylik. Assalomu alaykum. Mana bu 2000 afg'on aka. Nechi bo'ladi san pulda? Qarchig'ay, burgut mana sotilyapti bozorda. Qo'lingizda to'xtar ekan. Qo'ldan Qo'lda. Ручной. Nechi pul bo'lyapti san pulga bu? Bu 2000 afg'on, qani telefonni bering. Mana bu shaptirlar aka. Mana olasiz. 2000 afg'on ekan. 2000 afg'on. Qo'lingizda qo'yar ekansiz, qo'lda to'xtab turar ekan. 352 ming arzon Ha, ekan. 352 ming. Респект, ручной sotiladi bu yerda bemalol. Ekologiya xodimlariga rahmat deb qo'yamiz mana. Chunki bu yerda bunaqa narsalar hali ko'p kelmagan, endi kiradi. Qushlar, nimalar xarob ahvolda. Qarg'a, xullas nima ushalsa olib sotirishar ekan. Ushalgan narsa olib sotirishar ekan. Ha, hamma To'g'risi, nima ushalsa olib sotirishar ekan. Bizada bu muhofazat qiladi ekologiya. Man o'zim ham bir ekologiya bilan. Mana. Akalar, 352 ming bizani pulga. Shu o'rinda yana bir narsani aytamiz. Qarashgani ham yaxshi, chunki mana ko'ryapman. Bu yerda bunaqa narsa yo'q. Xarob ahvolda, xullas, nimani ushlashsa. Endi bu ham bir.